Jinni. Dovdirroqmi nima? Ahmoq. Bunday qarang. Siz ataylab man yo'limdan chiqyapsizmi? Yo siz, yo taqdir men bilan hazillashyapti. Hayotdagi hech narsa arzimaydi bunaqa qilishga. Yomg'irdan keyin Kamila chiqishini kutayotgandim. Yomg'ir ham yo'q, Kamila ham yo'q. Uni ustiga poyezdga ham kech qoldim. Siz bo'lsa ahmoqsiz. Ha, yo'q, ey. Man sizni qutqaraman deb keldim, maylimi? Meni ham ko'zim uchib turgan yo'q, tushundingizmi? Katta ko'cha. Rahmat, sog' bo'lasiz. Ajab bo'pti. Ahmoq. Poyezdimga ham kech qoldim. Qiz bolani ham o'zim tashlab ketadimi? To'y. Я соберу, соберу, O'z bolani ham соберу.